Targ'ibot qiluvchi organlar, mana bunga o'xshagan O'zbekistonda sharmandalariga qachon chora ko'rasizlar? Bunaqa честь yo'q, g'urur yo'q, or nomus yo'q, bir qiz bolalik iffati yo'q, hayosi yo'q, ibosi yo'q. Bir O'zbekistonni sharmandalariga qachon chora ko'rasizlar? Nimaga bularga hech kim indamaslik kerak? Qachongacha O'zbekistonni mana shunaqa jinnilik bilan tanishadi? Nimaga sportchilarimiz bilan tanimaydi? Nimaga faxriy insonlarimiz bilan tanimaydi? Dunyoni titratgan ota-bobolarimiz bilan tanimayapti hech kim. Nimaga shunaqa jinnilik bilan tanishyapti? O'zbekiston desa TikTok deydi. Nimaga? Nimaga chora ko'rmaslik kerak bu jinnilarga? Voy, erkaklik g'urur degan narsa bormi sizlarda? Voy, baraka topkurlar. Ko'rayotgan bo'lsang, erkaklik g'urur bormi? Basharangni qaragin, voy, basharani qaragin, voy. Sani ota-onang bormi, voy, it? Sani ota-onang bormi? Emchigini likillatib yurgan it.